salouayhivaalm fatvo birodarlar imom molik rahmatullohi aytadi fatvo bu din fatvo bu din dinni kimdan olayotganinglarga qaranglar deydilar imom molik juda ham yosh paytida fatvo aytishga o'tirgan masjidda nabaviyda lekin yuzlagan shayxlarda ta'lim olgandan keyin juda ko'p shayxlar u kishi fatvo ahlidan bo'lgan ekanligiga ike, guvohlik bergandan keyin fatvo aytgan g'ulumni haddan oshlik korisha ofatlardan yana bittasi fatvoga jur'atli bo'lish falonchi kofir falonchi fosiq falonchi munofiq falonchi bidatchi ana shu chuqur ketayotganlarni tili mana shuga o'xshagan so'zlarga juda ham chaqqon bo'lib qoladi o'ziz o'shanaqa emasmisiz agar o'shanaqa bo'lsangiz fatvoga siz ilmdan juda ham uzoq odam ekansiz chunki ilmdan ozgina ulushi nasibasi bor bo'lgan odam fatvo aytishlikka jur'at qilmaydi hozirda na qur'onga na sunnatga ahli yetmaydigan dalillarni tushunishga qodir bo'lmagan odamlar bir biridan ajib fatvolarni aytayotganligini eshitib qolamiz ana shu odamlarni na aqlan na sharan bu ishga haqqi yo'q edi har bitta sohani egasiga murojaat qilinadi ana shu sohani ishiga muhtoj bo'lganingizda ya'ni iqtisod bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz ekonomist odaman maslahatlashasiz bu aqlli odamni ishi kasal bo'lsangiz shifokorga borasiz uy qurmoqchi bo'lsangiz ana shu imorat bilan shug'ullanadigan mutaxassisga murojaat qilasiz modomiki shunday qilishlik aqldan bo'ladigan bo'lsa demak fatvo so'rash hukm so'rash ham kimdan bo'lishi kerak shariy ilmlarning ulamolaridan bo'lishligi kerak bo'ladi qozi uch xil bo'ladi deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu qozi ikkitasi do'zaxda bittasi jannatda bo'ladi deganlar bu qozi fatvo aytadigan odam atvo fatua, fatvo aytishlik mansabida o'tirgan odam birinchi qozidan bir masala so'raladi qozilik mansabida o'tiribdi lekin unga to'g'ri javobni bilmaydi ilmi yo'q haakaliga bitta javobni berib qo'yadi to'g'ri chiqadi to'g'ri javob berdi lekin do'zaxda deyaptilar rasululloh nimaga uni haqqi yo'q edi fatvo aytishlikka shu mansabga loyiq bo'lmasdan turib fatvo aytsa do'zaxda deyapti rasululloh endi kimimiz qozimiz bu yerda o'tirganlar ikkinchi qozi undan bir masala so'raladi biladi javobini lekin to'g'ri javob bermaydi qo'rqadimi bir narsadan bir narsani tamasida bo'ladimi bu ham do'zaxda uchinchisi biladi masalani to'g'ri javob beradi shu jannatda dedilar mana shu hadislardan ham xabarimiz bormi demak chuqur ketgan tatorovga kirgan g'uluvga ketib qolgan odamlar fatvo aytishlikka juda ham tillari chaqqon bo'ladi shu fatvolari bilan ular islom diniga jur'at qilayotganligini ko'ramiz aom xalqni fatvo aytishlikka jur'atli bo'lishligini sababi ikkita bittasi fatvoni nimaligini tushunmaydi u ikkinchisi fatvoni mas'uliyatidan xabari yo'q ilmsiz og'zizdan bir gap chiqdi palonchi anandaqa dediz shunday chiqib ketdi keyin o'sha palonchi to'rtta odam yetaklab keldi javob ber gapingga men shu falondaqaligim haqida gapirgan gapingizga bir marta javob bergizishsa nojo'ya gapirgan gapingizga keyin gapirasizmi och qolnib tinch qulog'in bo'lib qolasiz ya'ni bir odamni sha'ni haqida oddiy odam haqiga to'g'ri kelmaydigan gapni gapirsangiz sizga javob berdigisa shu gapingizga qaytib gapirmay qo'yasiz bu gapni endi bu og'zimizdan chiqayotgan fatvolarga qiyomatda javob bermaymiz deb o'ylaymizmi ukalar fatvo aytish fatvo aytish avom xalqni ishi emas fatvo aytish hatto hamma ilm ahlini ham ishi emas